Assalomu alaykum, homiylar, akalar, olyapsizlarmi, charchamasdan. Biz mahalla joyida mana po'kayni olib, shu kepasi tepasi шпаклёвка tortdik, oshxona mebelllarini mana o'rnatdik. Endi bunga suv kerak narsalar o'rnatamiz. Xo'p, buni davom etganda yana videolarni bitta bitta qilib tashlab berib sizlarga endi qilib turaveramiz. Sizlar obuna bo'lib, подписка bosishni unutmanglar. Doim qo'llab quvvatlab turinglar. Mana shu, xudo xohlasa, ikkinchi uyimiz, ikkinchi uyda ham шпаклёвка ni tortdik, po'kayni olib ishladik, devorga bir слой tortdik, hozir ikkinchi слой tortishni boshlaymiz. Bu batan bitganida chiroq ayvon qilib beradi. Omma mana bu kompotga mana o'zlaring ko'rib baho berasizlar. Qalampir ham bor ekan ichida. Kompot, har xil vanilya kompotlar bor ekan. Vanilyasi bor ekan, giloslik. Xullas, hamma yo'q bor, yurish ham bor ekan mana bu. Xullas, mana shunaqa qilib qilyapmiz. Xudo xohlasa, hozir hammomni ham ko'rsatamiz. Hammomga urinyapmiz. Ashlar sizlar ko'rib baho beringlar. Xullas, mana shu bo'yi pastakkina, chiroyli uy ekan, qishga qishlagani zo'r ekan. Mana hammomimiz, hammomimizni naql nolini chiqarib qo'ydik. Bu devorlarni ham ashka qilamiz. Mana bu bittasi уже tayyor bo'lib qoldi. Patrul bitdi, bu devoriga chiroq qilib, xudo xohlasa, o'tgan bosib bosganimizda bitta съёмка qilinadi. Sizlarga havola qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, подписка bosib unutmanglar. Sizlar uchun video olib mehnat qilyapmiz. Biz uchun sizlar layk bosinglar, подписка, kommentariy yozinglar. Tanish bilishlar bo'lib qolsa, shularga tarqatib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Doim bizni qo'llab-quvvatlashdan charchamanglar.